Bir kemada ketishsa, kema sinib ketib, odamlar endi cho'kib, bitta odam omon qolibdi. Kimsasiz orolga chiqib qolibdida, endi yashash kerak, tirikchilik. Kemadan haligi qolgan qutgan taxtalarni olib o'ziga uy quribdi. Baliq tutib yeyishni boshlabdi. Bir kuni sohilni nariyog'iga o'tib, baliq tutib kelyapsa, bir havo aynib, yashin bo'lib uyini yoqib yuboribdi. Uzoqdan ko'ribdi, yugurib kelsa, uyi kul bo'lib yotibdi. Har kuni Xudoga duo qilar ekan: "Parvardigor, mana shu kimsasiz oroldan meni qutqargin". Endi uy yonib ketdi. Yana duo qilib: "Ey Robbim, meni qutqargin desam, uyimni ham yoqib yubording", deb duolarni qilib, o'sha yerda charchab endi uxlab qolibdi. Odamlarni ovozi uyg'otibdi. Uyg'onsa, odamlar turibdi. "Sizlar qayerdan keldilaring?" dedi. "Ya, biz bu yerdan tijoratga shu yerdan doim o'tamiz. Hech kimsasiz orol edi bu. Qarasak, tutun chiqyapti. Bir gap bor shekilli deb keldik. Uyini Olloh nimaga yoqib yubordi? Buni qutqarish uchun. Sizga bitta sinov kelgan bo'lsa, siz jahannamdan qutulish uchun balkim Olloh sinov berayotgandir. Mo'minlarga albatta sinov foydasiga keladi. Sabr qiladi, uni ajrini oladi. Shuning uchun Alloh taologa hech qanaqa shubha yo'q, Olloh odil zot. Hech qachon bandasiga zulm qilmaydi. Magaram banda o'ziga zulm qiladi. Allohga kufr keltiradi, Allohga isyon qiladi, Allohga shirk keltiradi, o'ziga o'zi zulm qiladi, xolos. Olloh bandaga hech qachon zulm qilmaydi.